Qaysimizni bersin, a? SSR'ni kalishi bilan shu ammingizni shunday ochib qo'yib, kalish bilan ammingizga uraversam. Tas. Hozir o'chiraman, Chingiz aka. To'yxonani to'ldirib, suymaganni suydirib, to'yxonani to'ldirib, suymaganni suydirib. Chingiz, suv ber. Xotadiye suv yo'q. O'yna kuyov, o'yna, o'yna kuyov, o'yna, o'yna o'yna, o'yna kuyov, o'yna. Bilol aka, nima qorasiz, aka? Oshiqlarni suydirib. Mana ananaslar yeyapmiz. Yemaganimiz shu bitta qo'toq qoldi, xolos. Bu bilasidan ham pul ko'payib ketdi. O'p, причёска lar bugun boshqacha. Davrada oshno jo'ra, o'rtada kuyov. Ochiq sochi yubkasidan u yoqqa berir, bu yoqqa berir. Yurtimiz qanday bo'lar? O'yna kuyov, o'yna, o'yna kuyov. O'g'la, bir layk payk bosmaysizlarmi? Qo'tog'imga o'xshab qarab o'tirmanglar. Sikdan uchiraman efir og'zga sizga.